Masalan, quyosh nuri o'tmaydigan zich o'rmonlarda qora pantera tug'ilishi ehtimoli ancha yuqori bo'lib, evolyutsiya me'yordan chiqmagan holda melanizm yo'nalishini muvaffaqiyatli o'zgartirdi va juda samarali omon qolish vositasiga aylantirdi. Ehtimol shuning uchun Malayziyaning tropiklari qoplonlarning yarmidan ko'p yashaydigan yagona joyga aylanib, uchidan ikki qismi qora libosga kiyingan. Afrika savannasida esa qora pantera nihoyatda kamdan-kam uchraydigan hodisa.